Men birinchi marta amma bo'ldim. Birinchi marta amma bo'lish juda ham boshqacha tuyg'uli ekan. Birinchi emotsiyalarimni bundan oldingi videoda sizlar bilan bo'lishdim. Bu videoda jiyanimni raddomdan olib chiqamiz. O'zim kiyinib, chaqaloqga tayyorlagan sarpalarimni olib, bolalarimni kiyintirib, oyimlarnikiga ketdik. Borsak, o'sha hamma yoqni chiroyli qilib yasatib qo'yishgan ekan. Qiz bola bam asal bo'ladi-de. Aytgandek, jiyanimning ismini Asmira deb qo'yishdi. Men bu korzinasini ham men yasatib berdim. Korzinasini qanaqa yasatgani va qanaqa sarpala qilganimni to'liqroq ko'rmoqchi bo'lsanglar, kommentariyada yozinglar. Keyingi videolarda sizlar bilan ham bo'lishaman. Biza fotosessiya qilgunimizga 5 yil narsalari keldi. Chaqaloqni o'ynab kulib kutdik. Keyin adasi randomga ketdi. Men kelgan mehmonlarga chaqaloqga qilgan sarpalarimni ko'rsatib o'tirdim. Keyin chaqalog'imiz ham keldi. Va men qaymog'imni birinchi marta qo'limga oldim. Adasi lalchikani qo'liga moslab, kichkina uzuv podarka qildi. Keyin biz stollarni yasatib, mehmonlarni kutib oldik. Hamma niyat qilganlarga shunaqa shirin tashvishlar tilayman.